Salom. Sizda tug'ilgan kuningiz va oyingizda oddiy matematika amaliy yordamida keltirib chiqarish mumkin. Ya'ni bunga atigi 30 soniya vaqtim ketadi. Demak, darsga e'tiborni qarating. Demak, birinchi o'rinda qiladigan ishingiz hozir yoshingizni ko'paytirish. Va natijani mana bu katakda yo'q. Va chiqqan yoshingizga, ya'ni mana bu ikkiga ko'paytirganingizga 5 qo'shing va natijani 3 ichiga yozing. Va chiqqan natijani, ya'ni mana shu 5 ga qo'shgan natijasini 2 ga ko'paytiring. Va natijani aynan ichiga yozing. Va o'sha chiqqan aylanachiga chiqqan natijaga tug'ilgan oyingizni qo'shing. Masalan, martda tug'ilgan bo'lsangiz, 4-chi. 3-chi oyda. Fevralda tug'ilgan bo'lsangiz, 2-chi oyda. Yoki mayda tug'ilgan bo'lsangiz, 5-chi oyga qo'shasiz. Tushunami? Mart, fevral, may. Yoki iyunda, yoki iyulda, yoki dekabrda tug'ilgan bo'lsangiz, 12-dan qo'shib ketasiz. Xo'sh, natijani chiqaring. Va chiqqan javobdan, ya'ni mana shu natija chiqqan javobdan 250 tayin. Va sizda 4 xonali yoki 3 xonali son hosil bo'lishi mumkin. O'shani oxirgi 2 ta raqami bu tug'ilgan oyingiz, undan oldingi raqam esa bitta yoki 2 ta raqam chiqadi. O'sha raqamlar sizda kuningiz bo'ladi. Demak, to'g'ri chiqdimi sizda? To'g'ri chiqqan bo'lsangiz, do'stlaringizga